Menga qarang. Qizlar ko'rsa hayajonlanib turmay qolayotgan odat yo'qmi? Hali qizlar bilan ko'rishmaganman. Lekin boka rasmni ko'rdim, Sardor aka mana bunday rasmingiz. Men qo'taq deb o'ylang. Qizlar bilan rasm tushgunicha mana bunday turar ekan rasmga. Shunday ham ishlagan paytingiz borku, cho'chog'im mana bunday turar ekanda. Qayerda ko'rding? Ko'rib qoldim, ikkita rasmimizga e'tibor berdim. Mana shunday turibdi-da. Voy bila, o'zi ham boka, takoy qizlar ko'rgandan shu cho'chaq turib ketar ekan Sardor aka sizda. Turadi-da. Endi erkak bo'lgandan keyin turadi-da, ya. Turmasinmi? Hech bir Sardor aka shuncha qizlar bor yoningizga, yalang'och rasmlaricha bu aka ko'rganman ko'p bilagan. Nima sikmaysiz? Значит, qo'taq turmaydi, buni kasalmini qo'taq. Turganni ko'rsang-ku. O'sha turgan bilan sikolmasa qiyin-da. Qanday turgan qo'taq sikalmaslik? Ana turgan qo'taq ba'zida hayajonlanib qolsa, sperma tasholmay qoladi. Nimaga sperma tashab unaqa narsa ko'rmaganman. Keling, menga to'kib ko'ramiz spermacha. Ikkita egiz o'g'il tug'ib beraman. Ikkita o'zim ikkita tug'ib beraman bir tug'ishga. Biz zinoga qarshimiz. Ikkita. O'ylab ko'ring, ikkita o'g'il, Sardor zurriyotchalar tug'iladi. Yo'q. Zinoga qarshimiz. Biz zinoga qarshimiz. Sardor bilan Diana juda bir-biriga mos deb yozishyapti. Nima deysiz bu gapga? O'tag'im deyishdi.